Sababi hormang. Assalomu alaykum, Azizbek aka, tuzimsiz. Charchamayapsizmi? Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Tuzimsizlar, bizni kuzatuvchilarimiz. Sizlarga yangilik, qayta Euro modellarimizni tayyorlab qo'yganmiz, xudo xolasa. Bir chekkadan ko'rsatamiz ishlarimizni. Hozir tayyor 5 ta rasvetga bor. Ular remontiga qo'ygan modellaringlarni moslab Hozir mashina yevro, yangi posonlar, ha? Ichini ham bir ko'rsatib o'tingmi? Sandiq bo'lyapti. Ha. Buni o'zi hamma bilib bo'ldi. Taglari 06 MDF ekan, ha? Taglari 06 MDF. Zo'r ekan. To'liq rossiyskiy laminat. Kromkalari ham PVX stanovda bo'ladi. Ha, bular PVX bosilgan, ha? Xudo xolasa ish sifatiga behijolat. O'zimiz birinchi qo'l ustalar. Abdushi. Machalkalar ham 22 kilo 8 santimetrli. Garantiyalarni beramiz, xudo xolasa. 150 kilo vesta ham xudo xolasa kechqurun yotib ertaman turadi, undan sirasi qaytadi, maza qilib yotadi, xudo xolasa. Zo'r ekan bo'lmasa. Qattiqroq gapiring, mikrofonim zo'rligi uchun bloger emasmiz u. Hali ovoz past borib qolishi mumkin. Hozir yana ham aka, sterichlar bilan unaqa ishimiz ko'rinmayapti. Sterichlar ovozi va cho'tki ketib turadi. Ha. Mana orasini ko'raverasiz, ochilib qolmaydi, yakkalik. Divan olsam. Ancha mola, ha. Nicho boshqa jup emas, lekin. Ha. Ko'raverasiz, mana och havoning, ko'k mana oqqa balotuy mana buni ichidan ham ko'rib qo'ying aka, behijolat. Ha. So'rib maza qiladigan ishlar xudo xolasa. Ha, zo'r ekan. Endi buni navorotini ayting, necha pul navorot qilgansiz buni endi? Uni sir bo'la qolsa, garantiyasini beramiz xudo xolasa. Jupiga 2 million 600 ming so'm narx aytamiz, Andijon bo'yicha dastavkasi ichida. Mana shu navorotda shu pulini so'rayapman-da. Xo'p. Endi bu ranglari, misol razmerlari katta kichik bo'lib, nakada sozda qilib beraveramiz. Aytgan razmerida, aytgan rangida, cho'tki qilib tayyorlab beramiz. Dastavkalar bor, xudo xolasa. Bu buni karishniymisi ham bor ekan. Bu mягкийlar, o'zimiz mягкийlar. Mягкийlarimiz ham hozir bu yerda 2 xil varianti bor. Machalkasi qalin bo'lsin, maza qilib yotsa yumshoqqina degan uchun mana 2 kilo 9 santimetrli. Shunda poli bilan necha bo'ladi bu? 11 bo'ladi. 11, ha? Matras 11 bo'ladi poli bilan. Bularimiz polniy stachka bo'lgayki 3 tadan mexanika, to'liq rossiyskiy laminatda. Balkalar ham bo'ladi, 4 tadan bo'ladi. 3 ta, mochakada 4 ta. Ha. Razmerlari 90 ga 2.40 bo'ladi. Ha. Bularimizdagi 1 million 300 dan bo'ladi. 2 million 600 bo'ladi, Andijon bo'yicha dastavkasi ichida. Qashit qizig'i. Eng qizig'i mana shu ishni ko'rinishi bir xil bo'lsin, puli yengilroq, ro'zg'orbob bo'lsin degan obunachilarga mana bu tavsiya qilamiz. Obunachimiz ko'payib qoladi biz ham, xudo xolasa. Eni bo'yi bir xil, machalkasini qalin yumqaligida, mexanikasida farqi bor. 5 cm machalka. Xo'p. Mexanikasi 2 talik bo'ladi. Ha, arzonroq variant. Ha, arzonroq. Xizmati bir xil ikkovini. Ha, bu nech pul endi bu dastavkasi bilan? 2 million 400 ming so'm. Andijon bo'ylab. 2 million 200 ming so'mdan Andijon bo'ylab. Razmerlari 90 ga 2.40 joyga tushadi. Keyin Azbek aka, Euro modellarimiz razmeri esdan chiqdi aytish. Uyimiz kichikroq, masalan, dom, kvartira, hovli, kottejlarga tavsiya qilamiz bu ishlarimizni. Mehmonxona, dachalarga ham tavsiya qilamiz. 87 ga 2.4 joyga tushadi razmeri. Ixcham joylashadi. Ha, 87 ga 2.4 joy. Ichini 2 metr bo'ladi. Ha, yaxshi. Ko'proq olamiz. Bizga masalan xuddi shu variantni, sal arzonroq variantni desa, kelishtirib qilib beramiz, xudo xolasa. Bonuslari bo'ladi, ko'proq olaman degan obunachilarimiz. To'g'ri, gapni tushunarli. Biz yana bitta zakazga ham, bozoriga ham xudo xolasa sifatli cho'tki ishlar tayyorlaymiz. Haligi cho'sti emasin. Xudo xolasa maza qilib ishlatishadi. Xudo xolasa. Gapni endi shu bahonada mana termolarimiz ham bor-ku. Bitta qo'shib obzor qilib boraylik. Hech kim aytib qo'ysak ham bo'ladi, obunachilarimizga ozgina ko'payib qoladi. Ikkita varianti bor aka. Xo'p. Bular 1 metrli varianti. Bularni 650 ming so'mdan beramiz. Biri 16 ligi bor. Obunachilarga bu ham 650 ming so'mdan. Bo'lsa xalqqa bo'lsin. Obunachilarimizga. Xo'p, zo'r. Xo'p, endi bu tomondan o'zi gapirib bera oling. Bu yakkaligi. Endi bu arzonroq varianti. Buni biz 1 million so'mdan olamiz. Ha, 1 million. Yaxshi. Bundan yakkalik bo'lgan. Bu ham machalkasi yaxshi. 22 kilo so'rli, mexanikasi 2 ta to'liq stanovda bo'lgan. Bu ham nariga Euro modellarimiz ro'zg'orbobroq variant. Yaxshi. Endi işte gigantini, cho'tkisini, kelib kelin kuyovlangan, gazini bosib yuboradigan bo'lsa, mana
sohona modellarimiz endi. Nima endi bu? O'zingiz ishingizda u aka. Gapi o'zingiz obzor qilib bering, zo'r gapiryapsiz mashina ham. Razmeri 95 ga 220 joyga tushadi. Xolos ishchi udarlardan. Matraslarni ham arqa tegmasiz. Ikki taraflama mana. Bir taraflama emas. Qaylarda sandoqlarigacha bor, rossiyskiy laminat to'liq. O'zim chiroyli qilib olay, endi o'zim ishimni. Mana, cho'tki qilib oling. Matrasini o'zi 92 ga 210 joyga tushadi. Yaxshi. Razmeri. Rasvetkalari bor. Hozir mana ulgiganimizni chiqaryapmiz, ranglarni ham ishlab ham aka. Bozordan bozorga yangilik bo'laveradi. Keyin mana ishlab chiqarishimiz manzilimiz Nayman Yangiobodda, ikkita joyda seximiz. Bittasi sizniki, bittasi meniki. Ha, savdo qiladigan joyimiz Jahon bozorida, Tilla bozorda oldida savdo qilamiz. Savdo kunlarimiz payshanba, yakshanba kunlari. Shu yerda eski mebel bozorida yonida savdo qilamiz. Bu narxlarga keladigan bo'lsak, juftini 3.200 ming so'm qo'yib beramiz, Andijon bo'yicha dastavkasi ichida. Endi bo'lsa xalqqa bo'lsa, tamam. Xo'p. 3.200 dastavkasi ichida Andijon bo'yicha. Cheklanmagan miqdorda bor. Avtokraskalarda bo'lgan o'yma bo'ladi. Buni tushunadi 100% MDF. Ko'z bo'yamachilik yo'q, haligi chekalari MDF bu yoqda emas. Hop, buni 3-4 ta svetidan bor, hozir bor. Nalichidagi shular qoldi, avtobusdan kech qoldik. Keyin masalan mana kallaroqlarimiz 100% MDF bo'ladi. Fasad so'raganlarga ham beraveramiz. Qolgan joylari mana rossiyskiy laminatda bo'ladi. Fasad kallaroq so'raganlarga magazinchi klientlarga ham bo'lsa olib sotadigan, foydalanadiganlarga ham fasad chiqarib beraveramiz. Xudo xolisa. Bundan kallaroqlar bor, hamma yo'lda. Telefon qilsanglar. Endi shu oddiy bittadan gapirib o'tdingiz, Sarvarbek. Ispaniyaga o'tirib qolaman desa, terib beraveramiz ham. Xo'p, shulardan deysizlarmi mana? Men nomerim shekilli. 36-37 meniki. Nomerlar qo'yamiz. Ha, nomerlar qo'yamiz, ikkita nomer qo'yamiz. Mana shu telefon tanlab, misoliga o'tirib qolaman desa, arzonroq tushadi, qilib beramiz. Mana shkafda ekan, shkaf qo'yiladi. Shkaf ham bor. Shkafni ham qo'yib qo'yaylik bir yo'li. Oyoq kiyim qo'yadigan pastatkalargacha qo'yamiz. Uni bonus qilib beramiz. Garniturga olganga bonus qilib beramiz. Ha, bekarga qilib beramiz. Ha. Shkaflar. Moslab beraveramiz. 1.62-205 joyga tushadi. Endi ichini oching-da. Bir tarafi kiyimlarga. Vishelka, nay tomon polka. 4 tadan qo'yilgan. To'g'ri. Mexanizmlarni. Polkasini ham ochib qo'ying. Mana suvlari bilan bonusga suvlar. Tamom, ketdi. Bir tomoni polka, ikkita narsa xaladonlari bor. Katta. Xo'p, mana mashina. Videomiz uzaqib ketyapti, lekin iloji boricha yoritib bermoqchi bo'lyapmiz-da. Ranglari bor. Oyna desa oynali, oynasiz desa oynasiz variantlar ham bor. Bo'ldi gap yo'q. Bundan ham suvlari bor ekan bonusga qilishlari. Ularimizni narxi 1.300 ming so'm. Andijon bo'yicha dastavkasi ichida. Tamam. Yetkazib beramiz. Ustanovkasi emas, faqat dastavka. Ha, shuni aytib qo'yaylik, to'g'ri. Ha. Masalan, dollarga 5-chida gap chiqib turib, aqtish bering usta deb turmasin. Ustanovkasini kelishamiz. Ko'pchilik dastavka desa o'rnatib berasan deydi. U ustanovka o'rnatib berish boshqa narsa alohida bo'ladi. To'g'ri. Kichikroq variant deganlarga mana 1.20 varianti. Ha. Bir tomoni. Lekin bitta plus tomoni detskiyni puliga beriladi shu shkaflar, to'g'risida. $100 demaymiz. U yerda ishlatmaymiz biz. Ha, 1.150 ham demaymiz. 1.100 dan yetkazib beramiz. Faqat dastavkasi, ustanovkasi emas. To'g'ri, endi bu tomonlarni. Mana endi rasvet. Termoshkalarni ham bir ko'rsatib berib. Bitta aylanib beradi mana shu shkaflarni. Iloji boricha sizlarga qulay bo'lsin deyapmiz. Mana glansi, laminatdan ham glansi bo'ladi. Mana garnitur olganga. Mana shu oyoq qo'yadigan pastavkani bekorga qilib beramiz. Ha, bekorga qilib beramiz. 3 qator polka qo'yilgan, o'pchi 4 qator bo'ladi. Ranglari bor, kiyimlarni Bu ham 100% to'lovda kromkaga bosilgan. 400 ming so'mdan qilib beramiz. Obunachilarimizga. Men aytyapman, garnitur olganga mana shu bekorga qo'shib beramiz Hamma ham deyapman. garnitur ola olmaydi. Yo'q, если что. Mana buni qilaringlar ham bor. Bularimizni 700 ming so'mdan qilib beramiz. Kattaroq variantlari bular. O'zini ham ko'rib bemalol. Yaxshi. Bu ham 4 qator. Bu MDF variant. Endi krashinli. Boshlari orqasi MDF. Mana.
Keyin mana shu yerda yana bitta narsani aytib ketaylik. Nimani aytamiz? Oyoq kiyimni MDFligi ham bor. Bu 500 ming so'm. Tamam. Gauchi mexanizm ham. Ha, modellarni ko'rsatib qo'ying birinchi. Hozir qaytaman. Oldin ham bir ko'rsatib qo'ying bunalarni. Xudo xolasa erinmay ko'ra olinglar. Bitta podpiska bosib qo'ysalar ham ancha odamlar ko'pchilik ko'rgani sabab bo'lib qolishimiz mumkin to'g'risi. Endi bloger bo'lmasak podpiska bosmaysizlar, like bosmaysizlar-da endi. Xudo xolasa achchig'inglar kelmasin. Qochchayda o'tkazib olishlar ham mumkin. Obunachilarni podpiska qilib olamiz, o'g'lisi. Mana shu klientlar uchun ishlayapmiz. Конечно. Qalban birgamiz deydi-yu, mana shu yurtlarning ichidan nomerlarni telefon qilaverasizlar. Xo'p, bo'pti. Endi hamma bilan xayrlashamiz, Sarvarbek. Xo'p, nomerlar qo'yib qo'yamiz pastga. Aloqaga chiqaverasizlar, podpiska qilinglar, like, podpiska bosib, Ha. fikringlar bildirib